Xo'sh, o'simliklarga energiya beradigan ATP degan molekulaning asosini tashkil qiladigan fosforni nima keragi bor? Uni qanday qilib to'g'ri ishlatamiz? Ana shuni gaplashamiz. Fosfor o'simlikning ildizini kuchaytiradi, suv bilan ozuqalarni tezroq singdirishga yordam beradi. Gullash va meva tug'ishni tezlashtirib, hosilni yanada sifatli qiladi. Undan tashqari, kasalliklarga qarshi immunitetni oshirib, har bitta hujayraning ishida aktiv qatnashadi. Lekin tuproq ichida o'z-o'zidan yetarli darajada bo'lmagani uchun biz uni tashqaridan o'g'it, masalan, superfosfat yoki ammafos ko'rinishida berishimizga to'g'ri keladi. Fosforni eng birinchi, ya'ni urug' endi unib chiqayotgan paytda yoki ko'chat ildiz olayotgan vaqtda berish eng yaxshi natija beradi. Chunki u tuproqda siljimaydi. Shuning uchun uni yerga ancha chuqur aralashtirib yoki suv bilan birga berish tavsiya qilinadi. Xullas, kuchli ildiz, ko'p gullash va sifatli hosil olish uchun fosfor o'simlikni energiya motori desa ham bo'ladi.